Endi man. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatib turganlar, eshitib turganlar. Mana xudo xolasa, tandirlarimiz bitta. Aytgan kuni kelishib, aytgan kuni, aytgan soatiga xudo xolasa bitirishdi xudo xolasa. Inshaalloh tandirlarimiz ko'ngildagidek chiqdi. Nonlari chiqsa xudo xolasa yana ko'rsatib, yana nima qilib tashlaymiz. Abdumalik tandirlari mana xudo xolasa yaxshi, xudo xolasa. Yashang aka, rahmat. Mana xudo xolasa Samarqand Isfahanida tandir qurganmiz. Men ichlarni ko'rsatib qo'yapti akalar. Abdumalik горилка lari reklamada tushyapti. Navoda горилка lar kerak bo'lsa telefon qilasizlar. Zo'r bizda akalar. Shu nomerimiz 93 820 15 15, har doimgidek zo'r bizda. Telefon qilaverasizlar akalar. Abdumalik tandirlari Samarqandda Ishtixonda akalar.